Andijonda voyaga yetmagan ikki bola qasdan o'ldirilib, o'zi yashayotgan xonadonga ko'milgani haqida xabar berilgandi. Bosh prokuratura bolalarni o'ldirish bilan bog'liq jinoyatni fosh etganligini ma'lum qildi. Ma'lum qilinishicha, jinoyatni fosh qilishga qaratilgan tezkor tergov tadbirlari natijasida mazkur jinoyat Izboskan tumanida yashovchi 27 yoshli ayol tomonidan sodir etilganligi aniqlangan. Aniqlanishicha, ushbu ayolning nomida bo'lgan uyda 2022 yil aprel oyidan buyon xolavachchasi, ikki nafar voyaga yetmagan farzandi va buvisi bilan yashab kelishgan. Ayol ko'rsatuvida xolavachcha sabab oilasi buzilib ketgani uchun yuklarini o'z uyiga olib kelmoqchi bo'lganida xolavachchasi bunga qarshilik qilgani, unga uyini bo'shatib qo'yish haqida qo'ygan talabini ham rad qilib kelayotganligini bildirgan. Shunda ayol xolavachchasidan qasd qilish maqsadida uning uyida yo'qligidan foydalanib, hamda buvisi ko'rish va eshitish qobiliyati pastligini bilgan holda 16 iyun kuni uyga kelib, xolavachchasining ikki nafar farzandini qasddan o'ldirib, jasadlarning uyining ayvon qismidagi pol tagidagi yerto'laga yashirgan. Hozirda gumonlanuvchi ayol protsessual tartibda ushlangan.